O'sadi o'lim, o'sadi. Hammani bo'yi qator bo'ladimi? Hammadan ham baland bo'ladi. Zo'r ekan-ku. 1, 2, 3. Dada, necha soat turishim kerak? Bir 4 soat tursang bo'ladi o'lim. Bo'yim o'sgandan keyin jo'ralari maktabga ahmoq qilmaydimi? Ahmoq qilmaydi o'lim. Enasini ko'rsataman ahmoq qilsa. Da, qattiqroq tortamiz. Eshitmag'man, kuylari jittilla. Dada, nimani yo'g'i sasib ketyapti? Alo, kuchukni yo'g'i. Shing bo'lmasin, bo'ying o'sadi. Qimillamay tur o'lim. Qancha o'sibdi dada bo'yim? Yarim metrdan ham ziyod o'sibdi. Yo'q-a? Dadang seni allab yo'q. Sen 1 gram ham o'zgarmasan ham o'smaysan sen. Dada, ana shu meni maktabga ahmoq qilaydi-da. Tug'ilganiga pushaymon qildiraman o'zimni uni. Ena, nem ko'r. Enangni o'zi burgachar maktabga borsam u gazingni beraman. Agar bermasam o'timni kesib qo'yaman. Dada, baqqa nima keldi? Baqqa bor-ku, davlat tomonidan qurilayotgan yangicha maktab. Mana shunga seni o'qitamiz. Baqqa ahmoq qilmaydimi? Umuman ahmoq qilmaydi. O'yimizga uzoq-ku. Men ham garang emas, o'lim, shuni bilib, Sokin turar joy majmuasidan bitta uy olyapman. Bu yerda afzalliklari bor-ku, boshlang'ich 100 ta xonadonga 72 oyga bo'lib to'lashga berar ekan. Zo'r ekan-ku. Undan tashqari bitta uy, bitta Cobalt to'lsang bo'ladi. Uning uchun nima qilish kerak? Buning uchun borku, 15-avgust kuni bu yerda sotuvi boshlanadi. Ana shunga boshlang'ich 100 ta xonadonga ship ulgurib qolish kerak. Dada, bog'chasi ham bor ekan. Bog'chasi ham bor, yoniga yangi bulvar ham qurilyapti. Zo'r joydan olibsiz-a, uy. Bu yerda lokatsiyasini qara. Oltin Samarqand yangi mostdan shunday chiqqandan chap qo'lga. Sentrga ekan-ku. Sentrga. Ulim, maktabga borku, bironta seni maydachi deb ahmoq qilsa, menga aytasan borku, aptini borku, to'rbuchaq qilib taylayman. Tushundingmi? Ha. Burgacha, bo'ying o'smabdi-ku. Dada, bo'yim o'smabdi-ku. Siz bo'yim o'sdi deb allaysiz. Men kirmayman maktabga. Ketdim uyga. Enangni emgur. Enangni guli o'timni yo'lishni bilmasam ham o'timga garang bor. Tushundingmi? Bittan garang deysan, bittan kessak deysan, bittan yo'lishni bilmaydi deysan, bittan sanash bilmaydi deysan. Zato borku qizlar men sochidan to'rmaydi. Tushundingmi? Uka bitta qaray oling. Assalomu alaykum aka. Bitta yaxshilik qiling. Mayli. Mana shuni bittasiga olib borib bering, boshi yomon og'riyotgan ekan. Aka, bo'xtan qaysam qaytaman, lekin yaxshilikda qaytmayman. Mana shu yerdan yonidan to'g'ri tushsangiz, o'zi bitta uy bu. Ana shu yerga olib borib bersangiz sizga pul beradi. Ko'p pullanma. Qizil pul ham beradi. Bo'ldi aka. Hamma sizga berar ekanman. Siz menga ko'p puldan qiymacha berar ekansiz. Pul berish kerakmi senga? Aka, men sizga garang emas, qizil pul kerak emas, ko'p pul kerak menga. Ko'k pul desang, ko'k pul yetadimi? Ha, yetadi. Mana bunisi zapaska. Menga qara, bahaz o'ttiraydi. Bextakalar hamma o'zimizdan. Aymi? Oling qani mehmon? Yo'q, akam olmayman. Kristallardan. Menga qara, ichmasang, chokmasang, qizlarga bormasang, qanaqa erkaksan? Mushik. Erkak kishi bo'lmasa bittasini qilib turish kerak, do'stim. Qanaqa erkaksan? Erkak kishi bo'lmasa bittasini qilib turish kerak, do'stim. Nodir, tur uka. Ha, aka. Bu vaqt o'qishga bo'lishing kerak edi. Nima yotibsan? Boshim og'riyapti, o'qishga bormayman. Hammani o'zing bilasan. Men borku ko'p pullar qiymacha kelyapman. Enam aytadilar, "Pulni qayerdan to'layapsan?" dedi. Men aytdim, "Bo'sh o'rtada to'shyapman" dedim. Hamma ham senga o'xshab yaxshilik qila olmaydi. Mana buni olasan-da, kechaga akang aytgan odamga olib borib berasan. Nodir? Uka, senga nima bo'ldi, uka? Nodir aka. Uka, uka! Aka? Ha. Mana bularga ham o'sha o'rtada berar ekansiz.
Aka ko'rdingizmi? Men ham garang emas. Qara, uchto'ylarga kelib turib meni jag'imni olmaydimi? Qo'rqma, yaqinda yangi qonun qabul qilindi. Bularga amnistiya yo'q. Necha yil bergan bo'lsa, o'shancha yil o'tirib chiqadi. Ha, zo'r bo'pti-ku. Bilmadan o'tiraman. Voy, shunga. Yana urush qilyapsizlarmi? Akangga mazza o'tiraman. Shunga. Ketishdi menga jabr bo'lmasa bo'ldi. Dadamni oyim tashlab ketmasa bo'ldi. Bu yerda menga hech kim qaramaydi hech ham. O'rtada sarson bo'lib qolmasam bo'ldi. Sizga aytsam bu oyim tashlab ketmaydi. Bahona qilib yuribdilar uda. Qaniydi haqiqatni bilsangiz edi. Bu oyimni eskitdan taktikasi edi. Qo'ying aya, dadamni qiynamang. Qo'ying dada, ayamga yalinmang. Qo'ying aya, ketmasligingiz aniq. Qo'ying dada, o'zingizni qiynamang. Bechora bu dadang mensiz xor bo'lar edi. Men bo'lmaganimda bo'lmish bo'laydi. Dadangni tergab turmasa bo'lmaydi. Dadangga qara, oilam demaydi. Menga aytgan gaplaring yurakka tegdi. Noshukur bo'lmay yashasang edi. Qaniydi mehr bilan kelsa yonimga. Men seni mashuncha baxtli qilaydim. Qo'ying aya, dadamni qiynamang. Qo'ying dada, ayamga yalinmang. Aya, dadam sizga kirik ko'z xorigini beryordi. Rostdan? Ha, aytgancha, dadam sizni sevayganlar. Yo'g'e, o'zi dadang yaxshi inson. Endi oilada bir urush bo'lib turadi-da. Hozir dadam chaqirib keladi. Yo'qlar baxtli bo'lsin.